Takroriy guvohnomalarni berish tartibi qanday? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 20-oktyabrdagi 550-qaroriga asosan fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish qoidalarining 181-bandida takroriy guvohnomalarni qayd etish tartibi quyidagicha belgilangan. Tug'ilganlik haqida takroriy guvohnomalar fuqarolik holati dalolatnomani qayd etilgan tegishli shaxslarning o'ziga, ularning ota-onalariga yoki qonunchilikda belgilangan tartibda tasdiqlangan ishonchnomalarga asosan boshqa shaxslarga beriladi. Vafot etgan shaxsga nisbatan tug'ilganlik haqida takroriy guvohnomalar berilmaydi. Zarur hollarda takroriy ma'lumotnomalar berilishi mumkin. Nikoh tuzilganlik va nikohdan ajralganlik haqida takroriy guvohnomalar, fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish, o'lim haqidagi takroriy guvohnomalar marhumning yaqin qarindoshlariga, merosxo'rlariga yoki qonunchilikda belgilangan tartibda tasdiqlangan ishonchnomaga asosan tegishli shaxslarga beriladi. Nikoh tuzilganligi va nikohdan ajralganlik haqida takroriy guvohnomalar fuqarolik holat dalolatnomasi qayd etilgan tegishli shaxslarning o'ziga yoki qonunchilikda belgilangan tartibda tasdiqlangan ishonchnomaga asosan boshqa shaxslarga beriladi. Nikoh tugatilganda nikoh tuzilganligi haqida takroriy guvohnomalarga berilmaydi. Zarur hollarda nikoh tuzilganligi haqida takroriy ma'lumotnomalar beriladi.